assalomu alaykum hurmatli talabalar ikkinchi amaliy mashg'ulotimizni boshlaymiz bu 6 soatga mo'ljallangan amaliy mashg'ulot Mavzuimiz avtomobillarni tasniflarini taqqoslash deb nomlanadi talabalar biz birinchi amaliy mashg'ulotda avtomobillarning funksional xususiyatlarini tahlil qilishni o'rgandik ya'ni uh, uni xususiyatlari bilan tanishdik va yoritib berdik avtotransport vositalarini qo'llanish sohalari bo'yicha o'rgandik uni funksional imkoniyatlarini yoritdik avtomobilni demak turlanishini o'rgandik unda o'sha yengil avtomobillarni klasslarini o'rganib chiqdik yuk avtomobillari nima ixtisoslashgan avtotransport vositalari nima g'ildirak formulalari qanaqa bo'ladi bu haqida sizlar bilan o'rgandik va amaliy mashg'ulot hisobotlarini tayyorlashni yoritib berdik endi bugungi avtomobil amaliy mashg'ulotimizda avtomobillarni tasniflarini taqqoslashni o'rganamiz ya'ni bu yerda asosiy ishdan maqsadimiz avtomobillarni umumiy tasnifi bilan tanishish va uni yoritib berishni o'rganamiz bunda taqqoslaymiz o'zaro va tahliliy hisobot tayyorlaymiz albatta amaliy mashg'ulotimizda uh, topshiriqlar bor 3 ta topshiriq bor amaliy mashg'ulotimizni shu birinchi topshirig'imiz bu avtotransport vositalarini umumiy tasnifi bilan tanishishni o'rganamiz ikkinchi topshirig'imiz har bir avtomobil turi qaysi ko'rsatkichlar bo'yicha tasniflanishini yoritib berishingiz kerak bo'ladi bu yerda jadval bor jadvalni natijamiy ma'lumotlar bilan to'ldirasizlar mahalliy va xorijiy avtomobilsozlik korxonalarini taqqoslab tahlil qilishni o'rganasizlar va shaxsiy uchinchi topshiriq bor bu ham jadvalga yoritib berilishi kerak bo'ladi demak bu yerda ishni bajarish texnologiyasi bo'yicha sizlarga nazariy ma'lumotlar hammasi platformada berilgan ma'ruza mashg'ulotining video darslari mavzu bo'yicha amaliy mashg'ulotning asosiy ko'rsatkichlar bo'yicha to'ldirilishi kerak bo'lgan barcha hujjatlar barchasi platformada joylashtirilgan platformadan olishinglar kerak bo'ladi va mavzu yuzasidan testlar joylashtirilgan testlarga javob berib baholanib borasizlar undan tashqari amaliy mashg'ulotni bajarasizlar vazifalarni va amaliy vazifa sifatida yuklab qo'yganinglarda biz javoblaringlarga qarab baholab boraveramiz demak uh, har bir uh, model avtomobil modeli tasnifi bo'yicha quyidagi ma'lumotlarni o'z ichiga olishi kerak bo'ladi ya'ni yitde, olade, Birinci, bu yerda yettita yetti xil ma'lumotni o'z ichiga oladi man birma bir ularni keltirib o'taman birinchi bu avtomobilning eksplutatsion tasnifi deyiladi bularni ichiga nima kiradi ya'ni avtomobilning maksimal tezligi demak har bir model avtomobili o'ziga yarasha avtomobil eksplutatsion tasnifiga ega Bu yerda u haqida maksimal tezligi ya'ni tezlikni soatiga 100 kilometrgacha oshirish vaqtida shaharda va magistralda har bir 100 kilometr uchun qancha yonilg'i sarflaydi benzin bagini hajmi qancha avtoulovni og'irligi qancha va shinalarning o'lchami qancha mana shu ma'lumotlar avtomobilning eksplutatsion tasnifini ichiga kirib ketadi keyingisi dvigatel tasnifi ya'ni dvigatel alohida tasnifga ega uni ish hajmi uni quvvati uni abarotlari aylantiruvchi momenti quvvat ta'minot tizimi silindrlar soni joylashishi silindrni diametri klapanlar soni porshinning harakati va siqilish darajasi demak bu yerda dvigatel haqida batafsil ma'lumotni to'ldirib yozib boriladi keyingi ma'lumotlar tizimi bu tormoz tizimi ya'ni tormoz tizimi haqida ma'lumot oldi tormoz orqa tormoz abs haqida ma'lumotlar ketadi keyingisi rul boshqaruvi rul boshqaruvida turi rul kuchaytirgichi haqida beriladi ma'lumotlar va beshinchisi transmissiya ya'ni yuritmalar uzatmalar soni haqida ma'lumotlar beriladi va oltinchi demak ma'lumot bu kuzov ya'ni kuzovlarning bir qancha turlari bor именно siz tanlagan modelda qanaqa kuzov ya'ni mashina turi qanaqa uni o'lchami qanaqa uni nechta eshigi bor o'rindiqlari o'rindiqlarineh qancha qanaqa joylashgan bo'sh joyi qancha yukxona hajmi qanday demak bu kuzovni turiga qarab turib ma'lumotlar ketaveradi va oxirgi ma'lumot bu ishlab chiqarilgan yili ketadi bu yerda demak siz tanlagan avtomobil modeli nechanchi yilda ishlab chiqarilgan demak bilasizlar hurmatli talabalar o'zbekistonda avtomobillar ishlab chiqariladi hozirgi kunda brend bor ya'ni ravon va chevrolet brendi ostida avtomobil ishlab chiqaryapmiz bu mustaqil hamdo'stliklar davlatlariga bozorlariga biz ravon brendi ostida yetkazib beryapmiz o'zimizni mahalliy bozorga esa ko'proq biz chevrolet savdo belgisi ostida avtomashinalarni yetkazib beramiz ularni o'rtasida deyarli hech qanday farq yo'q faqat hozirgi kunda ularni nomlari turli xil bo'lib turibdi o'zbekiston hozirgi kunda mustaqil hamdo'stlik davlatlariga nexia uch gentra kabi avtomobil markalarini yetkazib beryapti biroq mahalliy bozorlarda zavod nisbatan ko'proq sotadi ya'ni mustaqil hamdo'stlik davlatlariga nisbatan o'zimizni mahalliy bozorlarda bizni avtomobillarga talab kuchliroq kuniga o'n bittadan avtomobil sotadi ya'ni statistik ma'lumotlarga ko'ra kuniga o'n bittadan avtomobil sotadi albatta bu ko'rsatkich o'zgarib turuvchi ko'rsatkichdir avtomobil transportni harakatlanuvchi tarkibini tasniflash avtomobillarni har bir toifasi uchun aniq farqlarga ega yuk moshinasi avtobus yengil avtoulovlar yoki tirkamalar ushbu farqlar ularni maxsus tasnif ko'rsatkichlari bilan tasniflanadi demak avtotransportni har xil turdagi harakatlanuvchi tarkibni tasnifini bilish transport vositalaridan unumli foydalanish uni ishlatish paytida yo'l harakati xavfsizligi masalalarini hal qilishga imkon beradi ya'ni biz o'zimiz tanlagan markadagi avto ulovni haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak bu juda yam muhim hisoblanadi undan foydalanganimizda albatta u haqida ko'proq ma'lumot bilishimiz bu o'sha harakat xavfsizligi yo'l harakati xavfsizligi masalalarini hal qilishga judayam kuchli yaxshi imkon beradi demak bugungi kunning avtomobil qiyofasi qanday demak zamonaviy avtomobil qanaqa bo'lishi kerak degan savol hozirgi kunda quyidagicha javobini olyapti ya'ni har bir inson kuchli ekologik toza avtomobilni demak elektronika bilan jihozlangan ishonchli ixcham keng qulay avtomobilni xohlaydi bu hozirgi kunning avtomobilga qo'yilgan talablari demak bugungi kunda avtomobil transport sohasi texnologiyalashtirib ketilyapti kompyuterlashyapti ya'ni bort kompyuterlari bor samarali dvigatellarga ega elektron boshqariladigan uzatmalar qutisi bor navigatsiya tizimlari qo'llanilgan avtotransport vositalari hozirgi kunda biz uchun yangilik emas bu hech kimni ajablantirmayapti bu bugungi kunning talabidan kelib chiqqan holda amalga oshirilyapti va avtomobil borgan sari konstruksiyasi murakkablashib kompyuterlashib bormoqda ya'ni yigirma birinchi asrga kelib o'sha modellarni yaratgan yaratish uchun avtokonsernlar ham yiriklashib o'zgarib boryapti demak bu uh, ikkinchi amaliy mashg'ulotni bajarish jarayonida quyidagi ishlarni amalga oshirasizlar birinchi qiladigan ishinglar ikki ming o'ninchi yildan 2020 ming yigirmanchi yilgacha bo'lgan davrdagi ishlab chiqilgan avtomobillarni ya'ni tasnifini olib borasizlar bunda o'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan avtomobil modellari haqida bir qancha ma'lumotlarni to'ldirasizlar to'playsizlar va jadval qilib jadvalga avtomobil modellari haqida ma'lumotlarni keltirib o'tasizlar bu birinchi qiladigan ishinglar ikkinchi bajarish ishinglar esa bu o'sha mahalliy va xorijiy avtomobilsozlik korxonalarini taqqoslaysizlar ya'ni albatta har bir avtomobilsozlik korxonasini o'ziga yarasha imkoniyatlari bor o'ziga yarasha kamchiliklari bor yutuqlari bor mana shular haqida ma'lumotlarni olasizlar o'zbekiston bilan xorijdagi demak avtomobil sozlik korxonalarini taqqoslaysizlar va yutuqlari kamchiliklari imkoniyatlari haqida yozib tahlil qilib borasizlar va uchinchi shaxsiy topshiriq bu o'zingizni qiziqtirgan avtomobil rusumlarini tanlaysiz modelini hamda quyidagi ko'rsatilgan jadvalga ko'rsatkichlarni kiritib borasizlar ya'ni yuqorida aytib o'tgan haligi ko'rsatkichlarni jadvalga to'ldirib borasizlar ya'ni bu yerda ko'rsatilgan hurmatli talabalar e'tibor berib qarasanglar demak tanlagan modeliglarni yozasizlar tagiga uning hajmini yozasizlar yonilg'i sarfini benzinda keyingisi yo'l qoplamasidagi balandligini klirensini olasizlar massasini yozasizlar yukxonasini va bak hajmini olasizlar ya'ni yonilg'i bagini hajmi keyingisi dvigatel haqida ma'lumotlar ketadi uzatmalar qutisi g'ildirak formulasi bu g'ildirak formulasini birinchi amaliy mashg'ulotda sizlarga tushuntirib o'tib ketuvdim va dinamik ko'rsatkichlarni olasizlar va mana shu ma'lumotlarni jadvalga to'ldirib borasizlar va albatta har bir amaliy mashg'ulotdan keyin nazorat savollari mavjud nazorat savollari amaliy mashg'ulotini asosiy qismini tarkibini o'ziga qamrab oladi bu yerda man to'rtta nazorat savolini sizlarga aytib o'tmoqchiman birinchi nazoratigiz savoliz har bir avtomobil modelini tasnifi qanday ma'lumotlarni o'z ichiga oladi demak bu haqda ma'lumotlar barchasi sizlarga berildi va platformada ham ma'lumotlar berilgan olasizlar o'qiysizlar va mustaqil ravishda o'zingizlar internet saytlaridan o'sha sizlar qiziqtirgan avtomobil modellari haqida batafsil ma'lumotlar video roliklar berilgan undan tashqari platformamizda havolalar ko'rsatilgan ularga kirib ma'lumotlarni olishingiz mumkin bo'ladi va ikkinchi nazorat savolimiz bu avtomobillarni o'zbekistonda ishlab chiqarlayotgan avtomobillarni qaysi brend markalarini bilasiz ular haqida yozasiz va uchinchisi hali aytib o'tganimdek mahalliy va xorijiy avtomobilsozlik korxonalarini taqqoslash natijalarini afzalligi kamchiligi farqlanishi haqida qanaqa kamchiliklarni aniqladingiz masalan qanaqa afzalliklarni aniqladingiz qanaqa farqlanishlar bor ekan shular haqida savolga javob berasiz va oxirgisi amaliy topshiriqni bajarish vaqtida qanaqa bilimga ko'nikmaga ega bo'ldingiz demak bu amaliy mashg'ulotni bajarish davrida albatta siz juda judayam ko'plab ma'lumotlarni olasiz juda ko'p statistik ma'lumotlarni olasiz tahlil qilasiz taqqoslaysiz kamchilik afzalliklarni olasiz ko'pgina brendlar haqida demak avtomobil modellari haqida ko'pgina ma'lumotlarga ega bo'lasiz degan umiddaman va bu nazorat savollariga to'liqligicha javoblarni bera olasiz degan umiddaman demak bugungi amaliy mashg'ulotimiz shundan iborat edi ishlaringizga omad tilayman rahmat